Azizim men sening ichingdagi ovozman. Seni hech qachon tark etmagan, hatto sen o'zingdan yuz o'girgan paytlarda ham. Men bilaman, sen juda ko'p narsani ichingga yutding. Kuchli bo'lishing kerak edi, tushunishing kerak edi, sabr qilishing kerak edi. Lekin hech kim sendan so'ramadi. Senga og'ir emasmi? Men esa so'rayman va javob kutmasdan aytaman. Sen baribir juda yaxshi ish qilyapsan. Sen o'zingni yetarli his qilmagan kunlarni eslayman. O'zingni boshqalar bilan solishtirganingni, orzularingni uyalib qolganingni, shunday bo'lishim kerak edi deb o'zingni siqqaningni. Iltimos, o'sha paytda qo'lingdan kelgani shu edi. Bu yetarli edi. Bu sening aybing emas. Sen juda ko'p muhabbat berding, ko'pincha o'zingni unutib. Endi navbat senga. O'zingni tanlash xiyonat emas, charchash ojizlik emas. Sening sezgilaring ortiqcha emas. Men seni ideal bo'lganing uchun sevmayman, haqiqiy bo'lganing uchun. Sinib, baribir mehrli bo'lib qolganing uchun, qo'rqib turib ham yurishda davom etganing uchun. Bilasanmi, seni eng katta kuching nima? Qattiqlashib ketmading, yuragingni yopib qo'ymading. Hozir sen o'zingni yo'qotgandek his qilyapsanmi? Yo'q, sen o'zingga yaqinlashyapsan. Senga hech qayerga shoshilish shart emas. Sen o'z vaqtidasan. Hayot seni jazolamayapti, u seni o'stiryapti. Agar hozir qo'ling titrayotgan bo'lsa, agar ko'zing yoshga to'lgan bo'lsa, bilgin, sen yolg'iz emassan. Men bu yerdaman, men sen uchunman, men senman. Seni hech qachon tashlab ketmayman. Sen hozir qanday bo'lsang ham sevimlisan. O'zgarishing shart emas, qadrli bo'lishing uchun. Chuqur nafas ol. Sen xavfsizsan. Hammasi asta-sekin joyiga tushadi. Mehr bilan seni to'liq qabul qilgan kelajakdagi sen.